Yo, bismillah. Gapirma jim, o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Bor, pulingni ber. Qanaqa pul? Pulim yo'q. Shunaqa oddiy pul ber. Pulim yo'q deyapman. O'zi qornim och, zo'rg'a yuribman. Давай, dadangga telefon qil unda. Yo'q. Nima, dadang yo'qmi? Dadam bor, puli yo'q. O'zi och qoringa ham hech narsa yoqmayapti, onasi deyapsan. Завтрак ham qilmaganmisan? Qayerda qilaman, pulim yo'q deyapman-ku. Yo'q, unda обед olib beraylik, keyin gaplashamiz. Yo'q, shart emas, tushinglar. Yo'q, nozlanma. Somsa olib beringlar, somsa. Брат, yashirib qo'ygan pullar yo'qmi uyda? Yo'q, qayerdan bo'lsin. Uni ustiga keliningizni ham topish yaxshi emas. Ikkita somsa solib beraymi Saboyga? Yo'q, Rossiyada-ku. Rossiyadan pul jo'natmayaptimi? Jo'natmayapti, onasi deyapsiz. Ha, unda kelsa nima kerak yo'qdi, bekorchi yurib. Qanday keladi? Unga ham bilet olish kerak-ku, aka. Ma 200 dollar, yangam qaytib kelsin. Bu kam yetmaydi. Qolganini kartangga tashlab beraman. Havo ham yomon. Ya te kap katta odam, uzunroq futbolka kiysangiz bo'lmaydimi? Futbolkam yo'q. Aytdim-ku sizlarga pulim yo'q deb. Yana sizlar mendan pul so'rab yotibsizlar. Mana aka, Embazarda futbolka bilan фенка lar 124 ming so'mdan. Arzon ekan-ku, ikkita olib beringlar. Bitta olavering. Yo, ikkita. Aka, mana yumshoq yozgi shimlar 155 ming so'mdan. Dadamda ham shimi yo'q edi. Endi dadangizga biza javob bermaymiz-ku. Bo'lmasa men ketdim. Ha, mang. Ol, ol. Mana buni dadangizga bersangiz bo'lar ekan. Mana shu ko'rib turgan Dubayskiy hamma atirlarning narxi 137 ming so'mdan, брат. Bitta kelinga ham olib ber. Kelo Rossiyada-ku. A, keladi-ku, yo'l kirasiga pul berding-ku. Olib ber. Yo'q. Militsiyaga aytaman. Militsiyaga aytaman. Qaysidan olasiz? Ey ukalarim, rahmat. Endi bu issiqda borku, o'g'irlik qilmanglar, boshqa ish topinglar. Давай, nima ish qilsa bo'ladi? Mana men yaqinda новостройка quryapman. Ana shu yoqqa investitsiya kiritinglar, pul beringlar, men sizlarga birinchi etajdan uy qilib beraman. Давай ikkita olamiz, ha, парковка bilan. Давай. To'xtang, siz pulimni yo'q deyapsiz. Qanaqa uyda qurasiz? Sizlar pul berasizlar-ku. O'sha pulga boshlayveraman sekin. 5600 dan kvadrat metri. Mana aka. Ber. To'xta, to'xta, aldayapti. Aldadi, beradi. Men yaxshi.